Olmayman. Yo, sizdan so'raymi? Aka, chiroyli gaplashing. Man mandan so'rang demayapman. Man savol berdim, qiziqqanim uchun. Savolingizni oldingizmi? Mani mototsiklim rasmga oldi. O'shaning uchun Javob. nima? Katta litsenziyaga. Assalomu alaykum. Salom. Alaykum. Tekshirib bo'ling. Yog'oz motorga o'tkazmagansiz. Ha? Yog'oz motorga o'tkazmagansiz. Техосмотр dan o'tkazish kerakmi? Man nomer taq, ha? Nomer taqqanimdan keyin qayerdan bilaman aka, o'tkazsa kerak deb o'ylayman-da. O'ylabsizmi? Ha? Bunaqa o'ylamang aka, o'tkazib olish kerak edi. Yog'oz motor o'tkazmagan desa olib ko'rib, yo'q, tutasiz, mana. Bo'ldi. Ko'rib bering. Nechi tili bo'lingiz? 77. Imzo qo'ying. Assalomu alaykum. Salom. Unga bunga qo'yilmaganmi? Aka, Ha? bu baribir ehtiyot shart qo'yish kerakda bunga. Bu sizni ehtiyotkorligingiz. Sizni sog'lig'ingiz, oila a'zolaringizga kerak. Iloji bo'lsa qo'ydirib oling aka. Imkon Ko'p bo'lsa. teshish kerak-da, aka. Hech kim qayta jihozga qo'ymaydi bu narsani. Ya, ko'rdik-ku, rosa yozib tashlashdi-yu. Yo'q, hozirgi kunda mana sizlarni xavfsizligini nuqtai nazaridan aytyapman. Og'ayni qo'ydirib olsangiz, ertaga baribir bunda nima bo'lishini Xudo biladi baribir. Ya sizni foydangizni ko'zlab aytyapman bu narsani. To'ppa-to'g'ri aytasiz. Men rasmga oldilar. Ha? Men rasmga oldilar. Internetda hammasi chiqib keladi. Mana bu bor, переоборудование bo'lsa, Ya, man rasmga nega olganlari qiziq. Hozir Rasmga nega oldingiz? mototsiklni oldim. Nega? Erta chora ko'r, texnik ko'rikdan o'tkazmasangiz yana chora ko'ramiz o'shaning uchun. Ha, gruppa tashorishganmi? Ha? Gruppa tashorishganmi? Gruppaga tashlab emas, o'zim uchun. Esimda qolish uchun. Ajoyib. Planshetingizni ham oldingiz, rasmga o'shanga qiziqdim. Oladingiz? Planshetni ham rasmga oldingiz, o'shanga qiziqdim. Olmayman. Yo, sizdan so'raymi? Aka, chiroyli gaplashing. Man mandan so'rang demayapman. Man savol berdim, qiziqqanim uchun. Savolingizni oldingizmi? Mani mototsiklimni rasmga oldi. O'shaning uchun nima oldingiz deyapman. Javobingizni oldingizmi? Chiroyli gapirsa Bo'ldi, bo'ladi-yu. yaxshi aka, oq yo'l sizga. Bo'ldi aka. Salomat.